To'lqin Eshbek, yangi O'zbekistonim. Tarixingda qolmadi pinhon. Armon ila eslaydigan gap, zadalar ham ketdi ko'ngildan. Nadomatdan chiqmaydi hech naf, istiqlolda munavvar hayot. Dillarimiz bo'ldi charog'on, endi yangi O'zbekistonda yashamoqda ilm farovon. Afrosiyob noyob yodgorlik, O'rxun xati qadri joyida, Al-Beruniy, Al-Xorazmiy haykallarin turing poyida. O'zbegimga sig'magan edi Amir Temur, Buxoriy bobo. E'zozdadir bugun barchasi, odam ato va havo momo. Ko'hna Turon nomi abadiy, fido bo'lsin moziga jonim. Bu kun jahon bermoqdadir tan, senga yangi O'zbekistonim. Shaharlaring setiga monand, qishloqlaring bamsli shahar. Taraqqiyot bobida senga havas qilsa arziydi bashar. Aql bovar qilmas metrolar, aylanmoqda misli falakda. Afrosiyob yerdagi o'choq, hech kim demas jonim halakda. Ta'riflaring bo'lmaydi ado, o'zbek ilm ko'rgay baxtini. Yo'l xarita, manzil porloq, ko'ring xalqim shahdam ahdini. G'animlar ham ko'rib qo'ysinlar, o'zbekning hech yomoni bo'lmas. Umid bog'i yashnaydi abad, el orzusi hech qachon so'nmas. Amriqo ham bugun bir qadam, Beruniyning ruhiga zarshod. O'zbegimga bitar qasida, zamondoshim har yangi avlod. To'lqin Eshbek, murabbiy. Tomga chiqsa bo'larmish gunoh, o'tirganda uyida ota. Bir kalom bor azaldan azal, ustoz ulug' otangdan hatto. Onang mudom uying chirog'i, mehri uning dunyodek azim. Murabbiychi quyoshga o'xshar, toki abad qilingiz ta'zim. Sevimli yozuvchimiz To'lqin Eshbekning O'zbekning yomoni bo'lmaydi degan kitoblari bizning kutubxonamizga sovg'a qilingani uchun juda katta rahmat aytamiz. Bu kitob bizga juda ham katta taassurotlar uyg'otdi. Yana sizning ijodlaringizdan katta namunalar tilab qolamiz.